بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرملتي نتومشة بن لار عزيز مومن المسلم لار الله تعالى الحمد وسنا على رمز محمد مستفاجة صلوات سلام رمز مع معرفي سخبت لار ترك ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda bugun sizlar bilan vaqt bebaho ne'mat degan mavzuda suhbat qilamiz darhaqiqat vaqt bu bizni umrimiz demakdir alloh subhanahu va taolo bizni bu dunyoga yaratgan ekan o'zi bizni umrimizni miqdorini belgilab qo'ydi mana shu umrimiz davomida qiladigan amallarimizdan Allohning huzuriga ge borganda hisob berishligimiz ham haq shu ma'noda biz umrimizning har onidan har daqiqasidan unumli foydalanmoqligimiz lozim bo'ladi ayni paytda dinimiz talabi ham shu şu. shuning uchun bugungi mavzuimizni yanada kengroq va tafsilroq bayon qilish maqsadida bir qancha ahli ilmlarimizni taklif qilganmiz yonimizda sirdaryo viloyati boyovut tumanidagi abduxoliq g'ijduvoniy masjidining imom xatiblari qobiljon domla aslonov u kishini yonlarida o'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi fatvo markazining mutaxassislari jumaboyev yorqinjon domla tashrif buyurishgan xush kelibsizlar qadaminglarga hasanot qobiljon domla suhbatni siz bilan boshlasak mana hozir eslab uh, o'tganimizdek demak vaqt u bizni go'yo uh, umrimizning bir majmuasi biz hayotimiz davomida demak mana shu vaqtimizni uh, o'tkazamiz vaqtimiz o'tgan sari bizni hayotimiz ham sekin sekin umrimiz ham o'tib boradi shu ma'noda bizni hayotimiz vaqtga uh, bog'liq va ayni paytda biz vaqtni qadrlashimiz uh, kerak bo'ladi shu ma'noda keling o'zi asli vaqt بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ustoz to'g'ri aytdingiz albatta vaqt banda uchun alloh taolo tomonidan berilgan ulug' bir ne'matdir shuning uchun bugun vaqt to'g'risida gapirar ekanmiz avvalambor ulamolarimizni vaqt to'g'risida bergan bir ta'riflari bilan so'zimizni boshlasak kitoblarimizda al vaqtu miqdoru minna zaman deydi vaqt zamondagi bir miqdor insonga berilgan bir o'lchov hayot yana ham soddaroq qilib aytadigan bo'lsak insonni umri deb ulamolarimiz ta'rif bergan ekanlar bir muborak oyati karimaga nazar soladigan bo'lsak alloh azza bajallah marhamat qilib aytadi auzu billahi minasadoqallohu azi bir jamoa qavm hayotguzoronlik qilib umrini yakuniga yetkazib vaqtlarini zoya ketqizib behudalik bilan bema'ni amallar bilan alloh taologa ibodat itoatini tark qilib allohni huzuriga borgandan keyin xudo va taoloni yakka yagonaligini tanib oxirat borligini tanib bu ibodat qilganga beriladigan savob ibodat qilmaganlar yaxshi amallar qilmaganlar vaqtini behuda o'tkazganlarga beriladigan azob borligini bilgandan keyin ming pushaymonlar bo'lib alloh taologa nola qilar ekan ya robbi biz xato qilibmiz mana shu dunyoni yana bir karra bizga qaytarib bersang qaytadan umr bersang qaytadan bir fursat bersang biz boshimizni sajdadan ko'tarmasdan sanga faqat ibodat qilar edik yaxshi amallarimizni ko'paytirar edik vaqtlarimizni behuda o'tkazmas edik deb alloh taolodan nola qilib so'rar ekan shunda xudo va taolo ularga ta alloh taolo zolim zot emasligini bayon qilib adolatli zot ekanligini bayon qilib va bu narsaga insonni o'zi aybdor ekanligini isbotlab mana shu muborak oyatini keltirar ekanki oyo bir nasihat oladigan odam nasihat olishlikka kifoya qiladigan umr bermadikmi va hmm. sizlarga tanbeh beradigan oxiratni eslatadigan azoblari xudoni azoblari haq ekanligini eslatadigan elchilar nazirlar jo'natmadikmi deb alloh azza va jalla u bandalarni o'zlari aybdor ekanligini isbotlab ularni bo'yniga qo'yar ekan mana bu oyati karimaga bir nazar soladigan bo'lsak avvalam nuammirkum sizlarga kifoya qiladigan umr bermadikmi deydi bu nima degani desa demak insonni o'tkizayotgan umri uni vaqti degani ekan vaqt deganda de biz umrni ham yaxshi tushunishimiz kerak ekan demak har birimizga Ta xudo va taolo tomonidan mana shu umr vaqt berilibdimi har bir musulmon odam shuni qadriga yetishlik kerak qadriga yetmas ekan ollohni huzuriga borar ekan ming nola qilgan bilan alloh taolo oyatida o'zi aybdor ekanligini oshkor qilib har bir insonni o'zi sababchi ekanligini bayon qilib qo'yar ekan endi ulamolarimizni vaqt to'g'risida ko'p ta'riflar keltirganlar jumladan vaqtni xususiyati bor deydi kitoblarimizda qanaqa xususiyatlar desa uchta xususiyatni sanab o'tgan ekanlar birinchi xususiyati vaqt tez o'tadi go'yo bulutlar shamollar esgandek tez o'tadi uni to'xtatishlikni iloji yo'q ikkinchisi aytadilarki vaqtni evazi yo'q deydi vaqt ketdimi naqding ketdi endi uni pul bilan ham sotib olib bo'lmaydi uni talish bilish bilan ham qaytarib olib bo'lmaydi uni qaytarish iloji yo'q uchinchisida vaqt shunday ulug' ne'matki inson qo'lga kiritadigan bebaho eng qimmatbaho narsasidan ko'ra ham qimmatliroq deydi bejiz aytilmagan al vaqtu ala minazahabi deydi arablar ya'ni vaqt tillodan ko'ra ham qimmatliroq deydi demak vaqt biz uchun Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matlar ichida eng qimmatbaho ne'mat hisoblanar ekan salafiy solihillarimizni so'zlariga e'tibor bersak aytadilarki slnimatun ya Mu'min odamni har bir o'tkazayotgan kuni vaqti u uchun g'animatdir. mo'min odam har daqiqasini iloji bo'lsa g'animat bilishi kerak ulamolar aytadiki inson uchun berilgan kun uch xil bo'ladi bugungi o'tkazayotgan kuningiz kechagi o'tgan kuningiz va ertangi keladigan kuningiz deb turib aytadiki siz bugungi kuningizni egasisiz sohibisiz kechagi kun o'tib bo'ldi qaytarish iloji yo'q ertangi kunga yetasizmi yetmaysizmi olloh biladi uni egasi olloh oli bugungi kunni esa alloh taolo sizga g'animat qilib berdi shuni qadriga yeting shundan unumli foydalaning deydi hukamolarimiz so'zlarida abul abbos degan bir olim zot go'zal hikmatli so'z keltirgan ekanlar mana shu vaqt bobida aytadilarkidyd dunyo va oxiratda azizroq va latifroq narsa yo'q vaqt bilan qalbdan ko'ra deydi vaqt bilan qalb inson uchun dunyoda berilgan eng aziz eng motabar sanaladigan narsa hisoblanadi deb turib vaholanki san vaqt va wa qalbni zoya qilguvchisan deydi darhaqiqat har birimiz ham ojiz bandamiz ba'zan vaqtimizni zoya ketqizib qo'yamiz lekin aslida shundoq tushunishimiz kerak ekanki alloh taolo tomonidan berilgan bu ne'mat biz uchun aziz ne'mat aziz ne'mat bo'lgandan keyin buni qadrlashimiz kerak g'animat bilishligimiz kerak ekan demak alloh taolo tomonidan berilgan ulug' ne'matlardan biri vaqt ne'mati ekan banda uni qadriga yetsa shukr qiluvchilardan bo'ladi uni qadriga yetmaydigan bo'lsa xosirin ziyon ko'ruvchilardan bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak bir hadis shariflari bor ibn abbas anhu da rivoyat bu hadis imom buxoriy sahih kitoblarida keltirganlar ya'ni ikkita ne'mat bor ummatimga berilgan lekin afsus ko'p ummatim bu ne'matni qadriga yetmaydi bu ne'matdan unumli foydalanmaydi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahas salomatlik ne'mati bilan bo'sh vaqt deganlar mana shu ikkita ne'mat nd tasavvur qilib ko'radigan bo'lsak hammamizga berilgan hammamizni ham jismimiz sog' salomat yuribmiz hammamizga ba'zan bo'sh vaqt beriladi bugun bir kunim bo'sh bo'ldi ikki kunim bo'sh bo'ldi ba'zilar ta'tilga chiqdim o'n besh kunga deydi o'sha nima degani desa tagida de hikmati bor xudo taolo tomonidan shu bandaga sinov uchun berilgan bo'shlik vaqtidur deydi endi kimdir qadriga yetadi kimdir qadriga yetmaydi ana yani shu bo'sh vaqti qadriga yetishlikka esa biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonidan buyurilgan ekanmiz lekin ba'zan ming afsus nadomatlar qilamiz ba'zi insonlarga johillikka boradimi tushunmaydimi bo'sh vaqt beriladigan bo'lsa behudalik bilan o'tkazganlar ham bor ta'tilga chiqdim o'n besh kun qandaq o'tkazding degan savol bersangiz aytadiki kunimiz oshna og'ayni maishat bilan o'tdi ba'zan kechasi bilan qumor o'ynaymiz kunduzi abitgacha uxladim ba'zilar aytadiki kuni bilan ko'ra olmagan kinolarim bor edi deydi bema'ni kino shularni ko'rib yakuniga yetkazdim deydi o'n besh kunimni shunaqa maishat bilan mazza qilib o'tkazdim mana shu narsa nima desak aytamizki bu narsa haqiqiy bo'shliq ne'matini alloh tomonidan bo'sh vaqt ne'mati berildi esiz u banda bu ne'mat qadriga yetmadi xudo taolo bekorga bermadi ba'zan inson ish bilan bo'ladi hatto ibodatini zo'rg'a qiladi ba'zan xudo taolo tomonidan shu kunlar berildimi demak ulug' ne'mat shu kunlar bizga ro'bara kelsa avaylab asrab g'animat -e bo'lib yaxshi amallar bilan o'tkazishimiz kerak isroflar ichida eng yomon isrof nima deganda ulamolarimiz vaqtni isrof qilishlik de deydi chunki arablarda bir gap bor ibaatul vaqti ashaddu minal mavt deydi vaqtni zoyi qilishlik o'limdan ko'ra yomonroqdir nimaga desa yana gap ta'rifida davomida -um keladi sen vaqtni zoye qilsang ollohdan oxiratdan uzilasan o'zi vaqtni kim zoya qiladi desa oxiratini esdan chiqargan odam zoya qiladi kunini qanday o'tkazishni bilmaydi yaxshi amal qilmaydi bema'nilik bilan o'tkazadi mana shuni biz vaqtni zoyi qilishlik deymiz bu o'limdan ko'ra yomonroq nimaga o'limdan ko'ra yomonroq desa aytadiki chunki siz vaqtni zoya qilsangiz ollohdan oxiratdan uzilasiz agar sizga o'lim kelsa dunyodan uzilasan dedi. shuning uchun vaqtni zoyi qilishlik isroflar ichida eng yomon isrof hisoblanar ekan shuning uchun bema'nilik bilan vaqtini o'tkazayotganlarga g'animat bga bilmayotganlarga qarab aytamizki eng yomon isrof bu demak vaqt ne'matini qadriga yetmaslik eng yomonligi nimada desa ba'zi ulamolarimiz chiroyli gaplar keltirib aytadiki boshqa bir narsani isrof qiladigan bo'lsang bitta narsa qo'lingdan ketadi nonni ko'mroq ko'proq tashlasang bitta non oshsa tashlabdi isrof bo'libdi deysiz deydi lekin vaqt ne'matini isrof qilsangiz ko'p narsani qo'ldan ketqazasiz shuning uchun eng yomon isrof vaqt ne'matini qo'ldan ketkazish kerak ekan nasihat <messiyat> qilar edikki vaqt ne'mati ulug' ne'mat berilibdi bizga har bir musulmon odam g'animat bilishligi kerak inson vaqtni qo'ldan ketkazsa hech topolmaydi uni mana shuni o'zi ham biz har bir o'tkazayotgan vaqtimiz daqiqalarimiz naqadar bebaho ekanligini uh, anglatadi yorqinjon domla mana hozir domlamiz ham aytib o'tdilar qur'oni karimdan albatta vaqtni naqadar ulug'ligiga dalolat qiladigan oyatlar ko'p qur'oni karimda payg'ambar alayhissalom qator hadislarda bayon qilganlar hattoki ulug' ulug' ibodatlarimiz dinimizni arkonlari darajasiga ko'tarilgan ibodatlarni ham alloh taolo shu bir vaqtga bog'lab qo'ygan qur'oni karimda mana shular haqida bayon qilinadi keling shu to'g'risida suhbatlashaylik bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulillah ammabad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh darhaqiqat to'g'ri aytdingiz ustoz albatta vaqt buyuk ne'mat bo'lishi bilan bir qatorda bu insonlarga berilgan hayot ne'mati undan tashqari bir asrab avaylash kerak bo'lgan har bir inson o'zi uchun qimmatli deb biladigan bir fursatlarni tushunishimiz mumkin dinimizda har bir narsa arzimas narsalar ham dinimizda hech qachon chetda qolmagan ya'ni dinimizni bosh mezoni bo'lgan qur'oni karimda ham bir qancha vaqtga doir bo'lgan vaqtni g'animat ekanligi vaqtni buyuk ekanligiga dalolat qiladigan oyatlar bor hattoki o'sha ba'zi suralar o'sha vaqtga bog'lab qasam bilan boshlanadi mufassir ulamolar qur'oni karim ustozlari butun qur'oni karimni o'rganib chiqib suralar orasida hamd bilan boshlanadigan suralar tasbeh bilan boshlanadigan suralar va hurfu muqadtaat deyiladi harflar bilan boshlanadigan va qasam bilan boshlanadigan suralarga bo'lib o'rganganlar qasam bilan boshlanadigan suralarni hisoblab chiqqan ulamolarimiz qur'oni karimda o'n beshta sura qasam bilan boshlanar ekan va shundan to'rttasi aynan vaqt bilan qasam ichilgani to'g'risida aytadilar bular masalan mana val fajr deb boshlanadigan suramiz bor fajrga tongga qasam undan tashqari duho ya'ni o'sha zuho choshgoh vaqtiga qasam val asr val layl va nahor misol uchun mana shunday oyatlar suralar vaqt bilan qasam aslida qur'oni karimda alloh taolo aynan o'z qasamini nimaga bog'lasa bu narsani o'ta ulug'ligi judayam bir buyukligiga dalolat qiladi masalan qur'oni karimda yana boshqa bir nimalarga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak qur'oni karimda ba'zi o'rinlarda <laughs> makonlarga <laughs> <laughs> aynan makka shahrini ulug'ligiga qasam bilan boshlangan oyatlar bor endi aynan vaqtga qasam bilan boshlangan oyatlarda ham demak alloh taolo mana shu vaqtni qanchalar naqadar ulug' ekanini allohni nazdida vaqt qanday ahamiyatga ega ekanligini bilib olishligimiz mumkin bo'ladi ana shunday oyatlardan biri masalan val fajr valyalin ashr deb davomida ikkinchi oyatda keladi ya'ni tongga qasam va o'n kunga qasam bu yerda ham o'sha o'n kundan murod zulhijja oyini 10 kuni naqadar alloh taolo bu 10 kunni buyuk ekanligini savoblar ulug' savoblar berilishligini hattoki bir yilda bir marta bajariladigan insonlarga umrida bir marta farz bo'laydigan ibodat bo'lgan haj amallarini ham mana shu aynan 10 kunda bajarilishligini bilishligimiz mumkin bu ham aynan o'sha naqadar alloh taolo kunlarga qasam ichgani bu yerda demak e, vaqtni kunlarni nqadar ulug'ligini bilishligimiz mumkin bo'ladi undan tashqari yana val asr surasi ko'pchiligimiz biladigan sura bu val asr surasida o'sha aynan mufassirlarimiz aynan fahriddin arroziy rahmatulloh alayh u kishi ko'p asosiy umrlarini o'zimizni mana xorazm atroflarida xorazm shahrida o'tkazganlar u kishi tafsiri kabir degan o'sha tafsirlarida aytadilarki bu yerdagi asrdan murod vaqt ya'ni qorn o'sha yuz yillik vaqt deb tafsir qilgan ekanlar bunda o'sha aynan vaqtni naqadar ulug'ligini o'sha keyingi oyatidan bilamiz debdilar ya'ni val asr innal insana lafi husr ya'ni asrga qasam albatta insonlar husronda ya'ni ziyondadirlar qanday insonlar mana shu vaqtni zoyi qilib vaqtni ulug'ligiga e'tibor qaratmasdan o'tkazgan insonlar husronda bo'ladi endi uchinchi oyatida aytiladiki magar alloh taologa iymon keltirganlar va amali solihlar qilganlar va bir birlariga haqni va to'g'rilikni vasiyat qilganlar tavsiya qilganlar demak ziyonda emasligi haqida mana shu bitta surada bayon qilib o'tiladi aynan mana shu sura haqida imom shofiy rahmatoullohi alayhini ham bir gaplari bor uni ham aytib o'tsak menimcha bir mavzuimizga taalluqli bo'lardi agar mana shu aynan val asr surasi ya'ni asr surasi shunchalik ham inson saodati uchun kifoya qilar darajadagi suraki agar qur'oni karimdagi boshqa suralar nozil bo'lmasdan farazan mana shu surani o'zi nozil bo'lganda ham insonni saodat topishiga mana shu kifoya qilar edi degan mazmunda gaplarni gapirgan ekanlar endi aynan ibodatlarni masalan diniy nuqtai nazardan vaqtni ahamiyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak ibodatlarni ham alloh taolo vaqtlarga chegaralab belgilab qo'ydi masalan astag'adu inna solata kanat mo'mi kitaba mavuta sadoqalohi lazim ya'ni namoz ham mo'min musulmonlarga vaqtli qilib farz qilindi ya'ni alloh taolo mumkin edi har bir inson bir kun kun bo'yida ibodat qilishlari yoki o'zlariga ma'qul bo'lgan paytda ibodat qilishini buyurishi mumkin edi lekin aynan alloh taolo vaqtlarga bo'lib vaqtlarga chegaralab ibodatlarni o'sha farz qilyaptiki bu bolsa ki, hayatını, bulub, ricelab, hayatını, bir, salib, bogen, ham bo'lsa alloh taoloi mufassirlarimiz aytibdilarki alloh taoloni bir ta'limi inson o'z hayotini vaqtlarga bo'lib rejalab o'z hayotini o'sha bir tartibga solib olishga bir ishora bo'lgan bir alloh taoloni ta'limi ham deb aytibdilar endi aynan ibodatda vaqtni ahamiyati haqida gapiradigan bo'lsak masalan mana islom dinimizda eng ulug' ibodatlardan bo'lgan o'sha namozni ham o'z vaqtida o'qilsa o'z vaqtida ado etilsa demak mana shu namoz inson zimmasidan farzligi ham soqit bo'ladi va ham unga bir qancha ajru savoblar faiz futuhlar beriladi endi bordi bordiyuq ma'lum sabablarga ko'ra mana shu namozlarni vaqtidan o'tkazib qo'yadigan bo'lsak va undan keyin aynan qazosini ado etib berib ya'ni o'z vaqtida qilinmagan ibodatni o'rniga xuddi shunaqangi bir ibodat qilib berishimiz mumkin lekin u zimmamizdan soqit bo'lishi mumkinu fayzi barakasi uni savobi o'z vaqtida o'qilgandek bo'lmasligini ham mana shariatimizda bayon qilinadi mana yuqorida aytib o'tdik haj ibodati inson umrida bir marta qilishligi farz bo'lgan haj ibodati bor butun umri bo'yi insonga bir marta qilishlik farz bo'ladi bu bo, shu bilan birgalikda bir yil mobaynida ma'lum kunlardagina bajariladigan amal hisoblanadi agar mana shu vaqtida o'z vaqtida bajarilmasa mana shu ibodatlar demak ular haj hisoblanmaydi bunga yana boshqa misollar ham keltirishimiz mumkin masalan ramazon oyida tutiladigan ro'zalarni aytishligimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam o'sha har kunlik o'sha besh vaqt namozlarimizni aynan vaqtida bajarilishligimizni bajarilishligini aytishimiz mumkin bo'ladi demak insonni saodatiga yetkazadigan bu dunyoda yaxshi <yakşı> hayot kechirib oxiratda saodatga erishishligi uchun o'lchab berilgan umrni ham demak ibodatlarini alloh taolo o'zi vaqt bilan o'lchab belgilab bergan vaqtni ahamiyati aynan savob olishda ibodatlarni to'g'ri bajarilishda ibodatni ibodat deb qabul qilinishida demak vaqtni ahamiyati juda judayam katta ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi rahmat sizga mana vaqt haqida uni qadrlash haqida judayam dinimiz katta ehtimom e'tibor qaratgan ekan endi buni unumli foydalanish buni isrof bo'lmasligi bu mana yuqorida aytilgandek nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak biz albatta to'g'ri aytdingiz vaqt ne'matidan inson unumli foydalanishi kerak behuda ketqizmaslik kerak har bir kunni inson rejalashtirib planlashtirib olish kerak misol bir kunda yigirma to'rt soat bo'ladigan bo'lsa har bir insonni ish faoliyati har xil bo'ladi ish faoliyatiga qarab dunyo ishini bir chegarasini ajratib olish kerak dunyoviy ishi shu qatorida oxirati uchun bajaradigan amallarni ham bir mo'ljallab chegaralab olish kerak dunyo ishi deganda de, nimani tushunar edik bola chaqani boqishlik hayotini chiroyli qilish uchun ishlashlik hayotguzaronlik qilishlik oilasiga e'tibor berishlik ota ona bo'lsa ota ona holidan xabar olishlik oxirati uchun deganda esa ibodat itoat va savobli amallar savobli amallar nima bo'ladi desa beva bechoralarga yordam berish bo'lsin kambag'allar holidan xabar olish bo'lsin vaholanki oxirati uchun va dunyosi uchun asqotadigan ishlarga kunlik o'sha kunini demak mo'ljallab rejalashtirib olishi kerak o'shanda inson vaqtdan yutadi bo'lmasam vaqtdan yutishligi yut, yut amri mahol ekan nima uchun imom shofiiy rohmatullohi alayhni bir so'zlari bor al vaqtu ka taqtau vaqt qilishga o'xshaydi agar san uni kesmasang u sani kesib qo'yadi bu yuqoridagi gapimiz tez o'tadi uni kesishlik nima bilan bo'ladi desa inson mana shu vaqtni har bir soat nyillargacha şey, iloji bo'lsa soniyalargacha ajratib sarhisob qilib bugun mana bu mana bu ishni qilaman mana bu mana bu narsalarni bajaraman deb ajratsagina inson o'shanda bu vaqtini qadriga yetay oladi undan chiroyli unumli foydalana oladi shoirlarni bir so'zi bor mana shunga albatta ahamiyat qarashimiz kerak bir shoir aytadiki v ya'ni man bugungi kungi mashg'ulotimni dangasalik bilan ertangi kunga qoldirmayman albatta ojizlarning kuni ertadur deydi bu nima degani desa albatta ojiz odam erta qilaman erta qilaman deb kunini behuda o'tkizadi haqiqiy bir vaqtini qadriga yetadigan dono zukko odam esa har bir ishini o'z vaqti o'z soati o'z daqiqasida bajarishlikka harakat qiladi degan ekanlar demak vaqt bizlarga o'lchov bilan berilgan biz ham o'lchov bilan ishlatmasak vaqtimizni zoye qilib qo'yamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana bu bobda bir muborak bizga tavsiya qilgan o'zlari ham qilgan bir go'zal duolari bor rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu duoni har doim qilar edilar va bizlarga ham ta'limini berganlar oh i audubika valhaan ya robbi sandan panoh so'rayman g'am g'ussa tashvishlar yomonligidan sandan paroh so'rayman ojizlik va dangasalikni yomonligidan deb payg'ambar alayhissalom o'zlari duo qilib va bizlarni ham mana shunday duo qilishlikka buyurgan ekanlar bu yerda nima bor desa bu yerda ham inson dangasa bo'lsa inson ojiz bo'ladigan bo'lsa albatta uni vaqti zoya ketar ekan vaqtni zoyi ketishligi nimaga ke bog'liq desa bir tomoni kelib dangasalikka bir tomoni kelib ojizlikka taqaladi ba'zilar borda falon ishni işte bugun qiling deydigan bo'lsa ha erta qilarman dam olib olay deydi ibodatingni bugun qil desa erta bitta qilib qilarman bola chaqangga vaqt ajratgin desa bugun sal charchadim erta qilarman deydida de, insonni ertasi ko'p ekan lekin u gap kimni gapi desa mana ulamolarimiz aytgandek ojiz va dangasa odamni shuning uchun Oisha radhiyallohu anha da bir rivoyat bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi va vasallamni bir go'zal sifatlarni keltirib oysha onamiz aytyaptilar kana rasululloh sollallohu alayhi va sallam kharaja minal Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hatto hojatxonadan chiqsalar g'ufronaka mag'firatingni so'rayman deb alloh taolaga duo qilar ekanlar. uhadislarimiz mana shu hadis sharhida aytadiki nima jihat bor bunda desa chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunaqa vaqt qadriga yetar edilarki biror daqiqalarini behudalik bilan o'tkazmas edilar o'zlarini muborak ko'p so'zlari bor bitta majlisda o'tirsam yuzta istigfor aytaman ham majlisimni o'tkazaman ham yuzta istig'for aytaman payg'ambar sollallohu alayhi vasallam har doim zikr har doim tasbehda bo'lganlar lekin hojatxonaga kirgandachi desa to'rt daqiqa besh daqiqa u yerda istig'for tasbeh aytib bo'lmaydi shuning uchun o'sha vaqtimni zoye qilganim uchun ya robbiy mag'firatingni so'rayman deb duo qilar kanlar bu narsa bizni har birimizga ibrat bo'lishi kerak shamsuddin uh, asbahoniy degan bir olim zotni yani ham bir hayotini misol qilib keltiramiz u kishi bu kishini ashoblari birga o'qigan ta'lim olgan sheriklari bu kishini go'zal sifatlarini keltirgan ekanlar shamsuddin asbohoniy u kishi vaqtlarini juda qadriga yetar edi oz taom yer edilar sheriklari so'radiki nimaga oz taom yeysiz desa taomni ko'p yesam suvni ko'p ichaman der ekanlar ha ho'p suvni ko'p ichsangiz nima bo'ladi desa suvni ko'p ichsam hojatxonaga ko'p boraman der edilar a nima bo'ladi desa vaqtim zoya ketadi shuning uchun mana bu ulamolarimizni va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hatto go'zal ko'rsatgan bu sifatlari bizlarni hammamizga vaqti qadriga yetish bobida juda katta namuna bo'lishi kerak demak inson hayotida go'zal bir tizim reja bo'lishi kerak ekan to'g'ri aytdingiz inson hayotini rejaga solish kerak mana hozir yorqinjon domla ham alloh subhanahu va taolo kunlarning tunlarning aynan qaysidir qismi bilan qasam ichganligi shu <laughs> yerda yana bitta ma'no borki ulamolar o'sha şey, tafsirlarda aytib şey o'tishadiki alloh taolo bejizga misol uchun tong vaqti bilan qasam ichmayatibdi <laughs> okay, yoki asr vaqti bilan qasam ichmayatibdi de. demak bu yerda bir, bir gap bor bu mana shu vaqt kunning shu tongida yoki okay, asr vaqtida yo tunida nimadir hikmat bor bar, <laughs> nimadir baraka bor nimadir yaxshilik bor inson o'sha vaqtni mana yani kunimiz yigirma to'rt soat bo'lsa hammasi ham birdek vaqt emas hmm. qaysi bir vaqtlari bizga dam olishimiz uchun fursat hmm. qaysi bir joylari tirikchilik ishlashimiz uchun fursat qaysi bir joylari yana bir ibodat uchun qaysi bir joylari ijod qilish uchun hmm. ha alloh taoloni yaratgan mavjudotlarni tafakkur qilish balki alloh taolo bilan yolg'iz qolib demak murojaat qilish uchun alohida vaqtlarni ham ahamiyati borda de. demak biz e, umrimizni boringki vaqtimizni kunimizni qadriga yetim deganda bizga dinimiz o'rgatgan mana shunday bir barakotlik xayrlik vaqtlarni ham bilishimiz kerak ekanda ayniqsa oshunaqa vaqtlarni ko'proq g'animat bilishimiz kerak mana ramazon oyi deymiz yilda o'n ikki oy bor lekin mo'min hmm. musulmon ko'proq ramazonni sog'inadi ramazonni kutadi yaxshilik bo'lsa shunda ko'proq qilib qolay deydi it ustiga ibodat qilay deydi xayru sadoqat qilay deydi ayniqsa boylar zakot beraman nima uchun desa bitta farzga yetmishta farzni beraman degan va'dasi bor boshqa oylar boshqa kunlar hafta kunlarida ham xuddi shunday mana shularni ham bir teletomoshabinlarga bir eslab o'tsak ajabmas mana shunaqa xayrli barakotli kunlarni ham ko'proq yaxshiliklar qilishga balki ilm o'qishga ma'rifat hosil qilishga sarf qilishsalar yaxshi bo'lardi albatta ustoz albatta insonni o'sha butun umri davomida umr nuqtai nazaridan ba'zi o'rinlar barakotli fayzli sermahsul bo'lishligi mumkin bunga misol uchun yoshlikni misol qilib keltirishimiz ham mumkin bunga sha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis imom hokim rivoyat qilganlar bu hadisni demak ig'tanim xomsan qobila xomsin deb boshlanadigan hadis juda ko'pchiligimiz bilsak kerak bu hadisni ya'ni o'shanda davomida besh narsadan oldin san beshta narsani o'zingga g'animat bilgin deb turib i'tanim shababaka qobila haromika ya'ni yoshligingni umringni yoshlik paytini demak sen yoshing o'tib o'sha qarilik oldidan kelmasligidan oldin demak o'zing o'sha yoshlik paytingda g'animat bilgin degan mazmunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni va'zlari bor demak mana shunday yoshlik davrini umrni umumiy tug'ilgandan boshlab to o'sha bu hayotda alloh taolo bergan umrni yashab o'tish bir qismini yoshlik davri juda ham barakotli davr bo'ladi aynan yoshlikda o'qilgan yoshlikda o'rganilgan ilm to ta naqsh toshga o'yilgan naqsh kabi bo'lishligi ham bejizga aytilmaydi hasan alayh talabul al ilmi fi sug'ri fil hajari deganlar ya'ni yoshlikda o'qib ok o'rganilgan ilm xuddi toshga o'yib yozilgan naqshga o'xshaydi deganlar va bundan tashqari masalan aynan inson mana shu yoshligini o'zini g'animat bilib harakat qilib yoshlikda ilm o'rganib olsa u butun umr esdan chiqmaydigan ilm bo'ladi masalan yoshi ulug'larimiz yoshi katta bo'lgan o'rta yoshlarga borib qolgan insonlar bilan gaplashsak demak ular aytadilarki biz har qancha o'qisak ham yodlab ololmayapmiz mumkin buni balki yodlab olar lekin uzoq muddatgacha odamni xotirasida qolmaydi demak yoshlikda o'qilgan ilm demak to o'sha umrini oxirigacha yetib borishligi Uh, mana hadislarda nimalarda bayon qilib o'tilyapti endi insonni agar kun nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak sahar vaqtlari aynan o'sha şey, tong paytlari uh, hamma tomon jimjit bo'lgan insonni dam olib rohatlanib o'sha şey, aqli miyasi ancha dam olgan paytlarida ham eng barakotli vaqtlar hisoblanadi shuning uh, uchun sahar vaqtlarida o'qilgan ilm sahar vaqtlarida uh, yodlangan misol uchun o'sha şey, darsga taalluqli bo'lgan topshiriqlar boshqa nimalar demak juda barakotli bo'ladiki kam vaqtda ko'p narsani yodlab olish o'rganib olish imkoniyati paydo bo'ladi masalan bir yil nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak unda unda o'sha aynan inson g'animat bilishi kerak bo'lgan -e inson ko'proq harakat qilib qoladigan -e oylar bu o'zigiz aytib o'tgandek ramazon oyi fasllar nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak esa bu -bo qish oylari hozirgi kunimizda aynan -ay kunlar qisqa va tunlar uzun bo'lgan paytlarini demak inson o'zi uchun g'animat bilishlari kerak bo'ladi chunki bu uzun tunlarni har xil behuda bema'ni bir a, kinolar yoki bo'lmasam boshqa bir o'yinlar internet o'yinlari boshqa narsalarga sarf qilmasdan mana shu uzun tunlarni g'animat bilib o'qib o'rganishi kasb hunariga hamma o'zini sohasidan kelib chiqib o'z ilmini boyitib borishliklari kerak bo'ladi chunki bu qish paytlarida tunlarni uzun bo'lishida inson har qanday charchoqni uyqu bilan bemalol charchoq'ini chiqarib undan keyin yana ilm o'qishligiga yana ilm o'rganishligiga bemalol fursati yetadigan vaqtlar hisoblanadi bu haqda hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadis muboraklarida asshitau robiyul mumin dedilar ya'ni qish fasli bu insonni inson mo'min inson uchun bahordir insonni bahoridir deganlar chunki bahor oylari aynan qancha ko'p harakat qilsak demak kuz oylarida hosilimiz yaxshi bo'lishligiga ko'pincha biz aqlimizga mana shu narsalar um, o'rnashib qolgan undan tashqari ham insonni aynan umrini bahori yoshlik deb aytiladi yoshligida inson qanchalik ko'p harakat qilsa qanchalik tirishqoqlik qilsa vaqtni g'animat bilsa demak kelajak hayoti ertaga yoshi kattarib yoshi keksaygan paytda uni umri yanayam mazmunliroq bo'ladi va yanayam go'zalroq bo'lishligi aytib o'tiladi aynan vatandoshlarimizdan olimlardan birlari soaloor bobomiz ham shunday aytganlarki yigitlikda ajib ko'p xavfizoriy yog'inlik kelsa ho'p yilning bahori deganlar ya'ni yigitlikda yoshlikda insonni yoshligida vaqtni g'animat bilish vaqtni yo'qotib qo'yishdan qo'rqish qanchalik go'zal narsa bu va xavfi zori u aynan ustozini oldiga borib har narsani o'rganib olishlikda ustozga qayta qayta murojaat qilishi undan zorlanib bir nimalarni so'rashi uni hurmatini qilib kerak bo'lsa xizmatini qilib ilmini olishga harakat qilinishi qandayyam bir ajoyib bir ko'rinish chunki yog'inlik kelsa ho'p yilning bahori agar yilni bahori yog'inli keladigan bo'lsa kuzi ser mahsul kelishligidan dalolat beradi insonni ham umri agar yoshligida tirishqoqlik bo'lsa demak uni kelajak hayoti ham uni keksaygan paytdagi hayoti ham mazmunli bo'lishligi demak mana shunday nimalarda aytib o'tiladi rahmat domla qobiljon domla vaqt o'zigiz aytganingizdek bu bebaho tillodan ham qadrli qimmatli ne'mat endi buni isrofishu qanchalik gunoh bizga berilgan ne'matni e, isrof qilishligimiz bu alloh taologa hmm. Ta alloh taolo hech qachon isrof qilguvchilarni sevmaydi deydi u nima bo'lishidan qat'iy nazar bizga berilgan <laughs> <laughs> kattami kichikmi ne'mat borki uni isrof qilsak ertaga javobgarligi bor endi tillodanda qimmat balki umuman bebaho bo'lgan ne'mat bo'lmish vaqtni isrofichi qanchalik darajada og'ir gunoh mana buni ham bilishimiz kerak to'g'ri aytdingiz ustoz albatta vaqt tillodan ko'ra ham bebaho ne'mat hamma narsa kelib vaqtga taqalyapti insonni mana bu dunyoda bir katta yutuqlarni qo'lga kiritishi ham ilm o'rganishi ham ko'p yaxshi xayli amallarni qilishi ham hamma hammasi kelib vaqtga taqaladi bu degani inson vaqtidan qanchalik chiroyli unumli foydalansa u ko'p narsani qo'lga kiritadi foydalana olmasa u ziyon ko'ruvchilardan bo'ladi albatta yuqorida aytdik isroflar ichida eng katta isrof bu vaqt umr ne'mati xudoy toborak va taolo muborak bir oyati karimasida shunday marhamat qiladi astag'dubillah vala deydi sadaqallohu lozim san dunyoda nasibangni unutma dunyoda sanga beriladigan nasibani unutma mujohid rohimahulloh mana shu oyati karima tafsirida aytadi san dunyodagi nasibangni unutma degani dunyoda oxirating uchun kerak bo'ladigan zodi rohila yig'ishlikka sarflaydigan umringni unutma umringni g'animat bil umringni qadriga yet degan ma'noda mujohid rohimaulloh mana shundoq tafsirlar keltirgan ekanlar albatta kim umrini zoyi ketkazuvchi bo'lsa u xosirin ziyon ko'rguvchilardan bo'ladi kim mana shu umrini yaxshilik bilan o'tqizsa u demak foizin zafar topuvchilardan bo'ladi bir arobiy odam payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib ya rasulalloh ayyur rojuli xayrun qaysi kishi yaxshiroq deb savol berdi mana bu dunyoda eng yaxshi kishi kim deb savol berganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam man tola uuhu amaluhu deb javob bergan ekanlar kimniki umri uzoq bo'lsa va shu umr uzoqlik barobarida amali chiroyli bo'lsa deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umr uzoq bo'lsayu amal chiroyli bo'lmasa unda u odam uchun foydasi yo'q umr uzoq bo'lsayu amali chiroyli bo'lsa u odam uchun juda katta manfaat bor deydi bu hadis sharifda muhaddislarimiz nima manfaati bor desa inson qancha ko'p yashasa va shuni barobarida vaqtini zoya ketkazib isrof qilmasa yaxshilik amallarni ko'paytirsa alloh huzurida savobi ko'p bo'ladi alloh saqlasin buni aksi bo'lsa olloh yuz yillar umrini bersayu uni zoya ketkazib vaqtini isrof qilib yaxshi amallar na dunyo va oxirati obodonlashtirish uchun savobli bir amalni qila olmasa u odamni qancha ko'p yashaganligi u uchun shunchalik ziyon bo'ladi deydi shuning uchun mana bu dunyoda eng yaxshi odam kim degan savolga payg'ambar alayhissalom demak vaqti qadriga yetgan o'sha uzun umrini yaxshi amal bilan o'tkazgan deb ta'rif beryaptilar albatta har bir narsani javobi bor ustoz aytganingizdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir muborak hadis shariflari bor bu muborak hadis sharifda rasululloh aytadilarki erta qiyomat bo'lganda qoyim bo'lganda banda hali bir qadamni ko'tarmasdan turib to'rtta narsadan so'raladi payg'ambar alayhissalom shu birinchisi aytadilarki an umrihi fi deydi eng birinchisi umridan so'ralarkan hali qadam bosmasdan turib umringni nima bilan o'tqazding nima bilan foniy qilding o'tkazding ikkinchisida ilmidan so'raladi bilgan narsangdan qaysi biriga san amal qilding uchinchisida topgan moliyu va o'sha qaysi yo'l bilan molni topdi va u molini qaysi yo'llarga safarband qildi o'sha to'g'risida ham qiyomat kunida so'raladi deb de, to'rtinchisida payg'ambar alayhissalom u jismidan ham so'raladi de, tanadagi jismidan jismingni nima bilan san o'tkazding nimalarga safarband qilding mana shu muborak hadis sharifda to'rtta narsani so'raladi deganda avvalini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam umrdan deyaptilar hamma narsake vaqt va umrga taqalyapti et. yuqorida aytganimizdek demak har birimiz kunimizni g'animat bilib o'lchov bilan o'z vaqt vaqtida safarband qiladigan bo'lsak biz ziyon ko'rmaymiz buning uchun ulug'larimizni salafi solihinlarimizni hayotiga hayotini o'rganishimiz kerak o'shani tadbiq qilishimiz kerak mana boshimiz imom azam rahmatullohi alayini bir hayotini ozgina misol keltirib o'tamiz mashab boshimiz abu hanifa rahmatulloh alayh hayotlari qanday o'tar edi kunlari qanday o'tardi u kishi vaqtlarini qanday o'tkazardi desa mana tarixda ma'lum imom azam rahmatullohi alayhi o'zlari tijoratchi odam edilar boy edilar tijorat bilan ham vaqtlarini safarband qilar edilar va shu bilan to'xtalib qolmasdan yana qancha ta'lim oluvchilarga shogirdlariga ta'lim berar edilar shuni barobarida yana o'zlari ilm fan bilan mashg'ul bo'lar edilar yangi yangi fatvolar chiqarar edilar yana o'sha vaqtni o'zida deyapti bir qancha chiqqan aqidasi buzuqlarga raddiyalar chiqarar edilar yana kechqurun bo'lganda imom azam aam rahmatullohalayh ibodatni ko'p qilar edilar bir kechani o'zida qur'oni karimni bir xatm qilar edilar bunday hozir tafakkur qilib ko'radigan bo'lsak ojiz qolamiz bir inson bir kun mobaynida shuncha amal qilishi mumkinmi mü deymiz mumkin ekan qachon inson vaqtini rejalashtirib qo'ysa vaqtini g'animat bilsa isrof qilmasa unumli foydalansa inson insonga alloh taolo vaqtni o'zi barakali qilib berar ekan vaqt tez o'taveradi lekin inson qachon undan unumli foydalanadi desa uni zoya ketqazmasa undan unumli foydalana olsa ekan shuning uchun har birlarimiz ham vaqtlarimizni unumli foydalanib farzandlarimizga ham ta'lim bersak bu vaqt g'animat bundan unumli foydalangin ilm o'rgangin kasbu hunar o'rgangin deb turib bema'ni narsalardan farzandlarimizni qaytarib vaqti qa nematligini bildiradigan bo'lsak farzandlarimiz ham ko'p yaxshiliklarni qo'llariga kiritgan bo'lar edi mana ashrof ali at tahoviy degan zot hindiston olimlaridan biri hammamiz yaxshi taniymiz shu kishi umrlari mobaynida bir yarim mingta kitob yozgan ekanlar bir yarim mingta ba'zi ulamolarimiz hayoti davomida ham amal qilib o'nta yigirmata kitob yozar lekin bu kishi bir yarim mingta bu bir yarim mingta kitobni qanday yozdi deydigan bo'lsak albatta vaqti qadriga yetdi u zotlar g'animat bilishdi işte. unumli foydalanishdi işte. mana shundoq yutuqlarni qo'lga kiritishdi işte. bugungi kunda vaqtni zoyi qiladigan isrof qiladigan vaqtni eng yomon kushandalaridan biri bu ijtimoiy tarmoq bo'ladi ustoz chunki ijtimoiy tarmoqdan internetdan behuda bema'ni foydalanadiganlar ham nihoyatda vaqtlarini zoya ketkazyaptilar nima uchun ilmli odam bo'ladigan bo'lsa internetga kirib bir dars o'qiydigan bo'lsau yaxshi chunki internetni yaxshi tomonlari ham ko'p lekin buni barobarida uni ziyon tomonlari ham ko'p ekan ziyon tomon tamam, nima desa inson vaqtini zoya ketqazishlik shunday yoshlarni suhbatda bo'lsak eshitamiz ba'zi yoshlarimiz aytadiki ijtimoiy tarmoqqa kiribman facebookka kiribman yo instagramga kiribman bir o'tiruvdim to'rt soat besh soat o'tirganimni bilmay qolibman hatto telefonimni zaryadi tugabdi deydi hmm. agar shunga ilmu ma'rifat qo'yib beradigan bo'lsangiz yo ilm ol deb internetdan ochib beradigan bo'lsangiz uzoq bilan bir soat qarar undan uyog'iga zerikadi lekin to'rt soat besh soatlab nima uchun ko'ryapti desangiz chunki har xil insonni vaqtini oladigan bema'ni fahsh narsalarga berilgandan keyin o'yinlarga berilgandan keyin inson shaytoniy bir shahvoniy hissga bir dalolat qiladigan o'yinlarni ko'rgandan keyin inson berilar ekan inson ko'raverar ekan lekin vaqti qanchalik zoye bo'layotganligini bilmas ekanda shuning uchun yoshlarimizga bir nasihat qilar edikki vaqti g'animat bilib behudama be behuda ijtimoiy tarmoqlardan bema'ni narsalarni ko'rmasdan ilmu ma'rifat bilan kasbu hunar bilan ota onani xizmati bilan vaqtlarini o'tkazadigan bo'lsalar inshaalloh hammalari ham kelajakda o'tmishda o'tgan obo ajdod allolari allomalarimizdek ular ham inshaalloh kelajakda ulug' bir buyuk insonlar bo'lib voyaga yetishar edi rahmat domla darhaqiqat inson ko'pda o'zidagi ne'matni qadriga yetmaydida o'zida bor bo'lib turgan ne'matni qadrini bilmaydi misol uchun yoshlarga qarasangiz tezroq katta bo'lib qolishni xohlaydida katta bo'lsam mana unday qilardim bunday qilardim deydi keksalarga qarasangiz ular aytadiki man hozir yoshligim kelib qolganda edi deydi yoshlik vaqtim bo'lganda mana bunday ishlarni qil vaholanki u yoshlikni ham o'zini vazifasi bor davri bor davri davroni bor qadrli qimmatlik fursat keksalikni ham o'zini gashti bor har bir davr o'zida o'zini vaqtida qadrli demak shu odamlar shunday o'zini bo'lib turgan vaqtini emas o'zgalardagisiga havas qilishligi demak o'zini bor vaqtini qadrini bilmayotganligidan dalolat bo'lsa kerak deb o'ylayman aytganingizdek haqiqatdan ham avvalgi allomalarimiz bizdan ortiq yashamadi o'shalar ham ellik yil oltmish yil nari borsa yetmish yil lekin ming yillardan keyin ham ularni kitoblarini qadri o'lmayatibdi balki bizni hozirgi zamonamizda ham shularni qoldirib ketgan ilmiy meroslaridan foydalanishga bizda ehtiyoj tug'ilyapti demak hozirgi ming yildan keyingi ki davrlarga ham javob beradigan darajadagi asarlarni ular ham bizga o'xshab oltmish yetmish yilni ichida yozib bitkizishgan nima hmm. uchun desak ularni hayotiga olloh baraka bergan o'sha vaqtni qadriga yetganligi uchun umr degan ne'matni haqqini shukrini ado etganligi uchun alloh va'dasiga muvofiq ne'matimga shukr qilsang ziyoda qilib beraman degan va'dasi borki ziyodaligi undagi barakasi bilan bo'lgan umri ko'payib qolmagan lekin qilgan ishida samara ko'p bo'lgan ko'p ishlarni biz aqlimiz yetmaydigan darajadagi mana hozir bir zotni mingdan oshiq kitob yozganligini aytyapsiz lekin hozir so'rasak mingdan oshiq kitob o'qiganni biz topishimiz juda kamda u kitobni yozguncha qancha kitob o'qigan ekan endi lekin o'sha ham biz qatorimizda bizni zamonamizda bizdek umrdan foydalanyapti xolos undan ortiq joyi yo'q demak o'zini hayotini avvalo qadrini bilganligi va uni g'animat bilganligi va uni o'sha şey, rejalashtirib olganligidan olloh shunchalik fayz beryapti barakot beryapti yorqinjon domla yorqinjon domla biz ko'proq yoshlarimizga shu vaqtni qadrlashlikni o'rgatishimiz kerak hozirgi hmm. kunda yoshlarni chalg'itadigan vositalar juda ko'p internet ijtimoiy tarmoq hali bolalik paytidan yosh demaymiz hali bolalik paytidanoq ko'nikma hosil qilayotganlar ko'p hmm. uyimizdagi nabiramizga ham telefon bersangiz darrov uni ichiga kirib undan foydalanishga aqli yetyapti hmm. bu ham bir yaxshilik bu ham bir ne'mat zamonasini bolasi zamonasini o'sha ilmini hali maktabga bormasdan <laughs> turib o'zlashtirib shundan foydalanish imkoniyati bo'layotganligi <laughs> bu katta yutuq lekin uni to'g'ri yo'naltirish kerak undan unumli foydali ilm ma'rifat hosil qiladigan yo'llarni <laughs> beradigan bo'lsak hali yoshlik vaqtidagina qancha qancha olamshumul ishlarni qilish mumkin o'sha allomalarimiz ham imom buxoriy imom termiziy ibn sinolarni olsak hali yigirma yoshga yetar yetmasdan kitob yozgan ular mashhur olim bo'lgan dars bergan kashfiyot qilgan to'g'rimi hozir biz shu yoshdagi yoshlarimizni qaraydigan bo'lsak hali o'zini yo'lini topolmaganlarni ko'p ko'ramizda qaysidir hmm. orzu havaslar bilan yuribdiyu lekin yildan yil kundan kun vaqti o'tib befoyda besamar ketib qolyapti shuning uchun yoshlarimizga bir qandaydir bir tavsiyalarni bersak maqsadga muvofiq bo'lardi to'g'ri aytdingiz aynan hozirgi hmm, kunda yoshlar masalasi Äh, davlat siyosati darajasida hatto ko'tarilib turibdi o'tgan äh, ulamolarimizni hayotlari bilan agar hozirgi kunda solishtiradigan bo'lsak haqiqatdan ham o'sha e, paytda quyosh qanday chiqqan bo'lsa shunday chiqqan hozir ham shunday chiqadi hozir ham shunday botadi va o'sha paytda kunlar yigirma to'rt soatdan iborat bo'lsa hozir ham mana yani shunday yigirma to'rt soat vaqtdan iborat ammo ularni vaqtlariga berilgan baraka ularni vaqtlari oz muddatda ko'plab ishlarni ulgurishlariga eng avvalo alloh taolo bularga bergan baraka deyishimiz mumkin bu barakani berishligk uchun barakadan alloh taolodan fayzni barakani biz umid qilishligimiz uchun avvalo o'z xulqimizni to'g'irlashimiz kerak bo'ladi chunki biz ə, farazan bir bolani aynan o'sha tajriba uchun yoki o'zimizda farzandlarimizda bir tajriba o'tkazish uchun kunlarini soatlarini yozib hammasini qilib berdik ham deylik va uni o'tkazib kitobdan boshini ko'targizmasdan o'qitdik ham deylik lekin u bolada agar yaxshi xulq yaxshi fe'l atvor chiroyli odob bo'lmasa bu o'rgangan ilmi unga ertaga fayz baraka olib kelmaydi ertaga faqat o'sha nima deydi bir ma'lumot sifatida uni miyasida joylanishi mumkin ma'lumot sifatida ko'payishi mumkin insonlarga foydasi tegmasligi mumkin shuning uchun avvalo eng avvalo mana hozir vaqt haqida vaqtni g'animat bilish qanchalar ulkan ne'mat ekanligi haqida bir muncha gaplar gapirildi lekin bu vaqtni g'animat bilish uchun esa avvalo insonda odob xulq atvor bo'lishligi kerak hozirgi kunda yoshlarimiz masalan markaz joylarga markaz shaharlarga tevarak atroflardan o'qish maqsadida ishlash maqsadida kelib talaba bo'ladi ishchi bo'lib yuradi ular mumkin o'sha dars vaqtida e, ma'lum ustozlar nazoratida bo'lishlari mumkin lekin darsdan keyin chiqqanlaridan keyin darrov o'sha kimnidir e, gapiga kiradi yoki kimgadir qiziqadida o'sha internet klublariga borish yoki bo'lmasam aynan o'yinlar bilan berilish yoki choyxonalarda vaqtlarini o'tkazish holatlari ham bo'lyapti bu narsalar agar inson o'zini vaqtida o'z vaqtida agar davo qilinmaydigan bo'lsa bu ayanchli oqibatlarga ham olib kelishligi mumkin bugun agar darsingizni vaqtini tejamayapsizmi darsingizni bugun yaxshi o'zlashtirmayapsizmi ertaga buni sizga hech kim o'tib bermaydi biz mana shu yoshlarga talabalarga ko'proq shunaqa nasihat qilishimiz mumkin aynan bugungi berilgan dars sizga bugungi vazifa u ertaga uni siz qaytadan topshirganingiz bilan qaytadan tayyorlaganingiz bilan bugungiday fayz olmaysiz chunki ertaga yana sizga yana bitta dars qo'shiladi deymiz mana shu nuqtai nazardan qodirun ne'mati ba'da zavol deyiladi ne'matni qadri u yo'q bo'lib ketgandan keyin bo'ladi mana avvalgi tarixdagi talabalarga agar nazar soladigan bo'lsak ularni hayot tarzini turmush tarzini o'rganadigan bo'lsak ilgarilari talabalar insonlar ko'ylaklarini hatto yenglarini keng qilar ekan sababi ichiga bitta kitob sig'adigan bo'lishi kerak ular o'sha yurgan yo'lida qachon bo'sh vaqti bo'ldimi kitobni olib o'qib ketarekan hozir ham masalan talabalarda juda yam katta imkoniyatlar bor mana ijtimoiy tarmoq deymiz har xil rusumdagi telefonlarimiz bor misol uchun unga bitta kitob tugul butun kutubxonalarni joylashtirish mumkin demak vaqtini behuda o'tkazmasdan yo'lda metrodami yoki avtobusdami yoki boshqa avtobus kutib turganidami o'shandan foydalanib har bir daqiqasidan unumli foydalanib agar bitta bo'lsa ham ma'lumotni ko'paytirib borsa demak bu narsa o'zi uchun ertalab kelajak avlod uchun demak yaxshilik bo'ladi va o'zi uchun ma'lumotlar ko'payib boradi ibn atoulloh Sakandari rahmatullohi alayh o'zlarining hikmatlarinia al hakam atoya kitobida shunday lam takun takun lahu lahu muhraqatun, Bir qaysi bir insonda agar yondiraydigan boshlanish bo'lmasa o'zini bir jonini jabborga berib kuyib pishib o'qimasa boshlanish bo'lmasa unda bir portlab chiqaydigan ertaga bir otilib uh, chiqaydigan go'yo quyosh ko'tarilganday bir ko'rinadigan nihoya bo'lmaydi unda munavvar kelajak bo'lmaydi deb aytib o'tganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bir mashhur hadislari bor ko'pchilik bilamiz buni min husni islamil mari tarkuhu mala maaii deganlar rasululloh ya'ni insonni xulqini islomini go'zalligi moloyaniy bo'lgan behuda bo'lgan na dunyosiga va na oxiratiga foydali bo'lgan ishlarni tark qilishida ko'rinadi deganlar demak hozirgi kunda masalan biz to'g'ri ota onamiz uzoqdadir yoki bizni nazoratimiz bilan shug'ullanishga imkon bo'lmayotgandir lekin qachon biz o'zimizni nazorat qila olsak bir natijaga erishamiz maqsadga erishamiz avvalda o'tgan ulamolarni hayotlarini o'rganar ekanmiz shunday zotlar o'tganki yuqorida domla ham aytib o'tdilar o'z vaqtlarini juda ham ajoyib taqsimlagan ekanlar bir ulug' zot haqida yaqinda e, bir kitobda o'qib qoldik demak u kishi oldiga kelgan mehmonlarni ziyoratchilarni qabul qilish vaqtiga kitob yozaydigan qalamini o'tkirlashni rejalashtirib qo'ygan ya'ni o'sha ziyoratiga kelgan shogirdlaridir yoki muxlislaridir yoki bir oshna og'aynisi birodarlaridir ular kelib ular bilan suhbat jarayonida mana shu vaqtdan ham unumli foydalanish maqsadida o'sha qalamlarni o'tkirlab olara mana shu paytda yana bir ulug' zot haqida gap ketganda aynan u kishi qalam bilan yozib turganda ilm yozib turganlarida qalamlari sinib qolganda o'sha yerdagi atrofdagi odamlarga aytgan ekanlarki bir dinorga kim qalam sotadi degan ekan bir dinor degani bu judayam katta pul yigirma dinor degani zakot nisobi hisoblanadi demak bir dinorga kim qalam sotadi demak o'sha qalamni singan qalamini yana qaytadan to'g'irlab uni yana ilmini davom ettirishga vaqtni vaqtni tejash maqsadida qimmat bo'lsa ham menga bir dinorga kim qalam sotadi deb e'lon berganlarida hamma qalam ko'tarib kelgan ekan u kishiga demak bu bu yerda to'g'ri bir voqea birinchi eshitgan odamga qiziq tuyulmasligi mumkin lekin u yerdagi maqsad vaqtni tejab qolish mana shu bir dinorni sarflasamu shuni o'rniga qalamni to'g'irlash o'rniga bitta bo'lsa ham kalima yozsam bitta bo'lsa ham bir hadis o'rgansam degan mazmunni ifoda qilganlar hazrati sadiy sheroziy rahmatullohi alayh o'zlarini umrlarida hayotlarida bo'lgan bir voqeani bayon qiladilar man yosh bola edim otam mani qo'limdan yetaklab maktabga olib bordi va qo'limga qog'oz qalam berib o'qi deb maktabga qo'yib ketdilar va qo'limga ketayotib bir kumush uzuk taqib ketdilar dars tugadi maktabdan chiqsam holvo sotib turgan insonlarni oldiga ro'para bo'ldim bir inson halvo sotib turgan ekanlar oldiga borib rosa halvo yegim keldi lekin menda pul yo'q edi qaytib ketayotganimda bir inson keldiki qo'lingdagi uzukni bersang dedilar qo'lingdagi uzukni bersang senga ikkita halvo olib beraman dedi men darrov uzukni olib berdim u kishi menga ikkita halvo olib berdi men og'izlarimda halvoni yuqu bilan uyga kirib bordim halvoni yeb olib uyga kirib borsam otam eh o'g'lim agar uzukni qadrini qiymatini bilganingizda siz ikkita dona emas ikki tog'ora holvo olgan bo'lardingiz dedilar shu kun meni xayolimdan hech ham ketmaydi deganlar nima narsani qaysi bir narsani agar qiymatini bilmasang sen uni lazzatingga alishtirasan degan mazmunda forsiy baytlari bor u kishini qachon biron narsani qiymatini o'z qiymatini bila olmasang sen uni ertaga lazzatingga almashtirasan degan mazmunda forsiy baytlari bor demak vaqtni ham agar bugun qiymatini to'g'ri bilmasak to'g'ri taqsimlay olmasak biz uni ertaga qayta topolmaymiz birinchidan ikkinchidan biz uni nafsimiz uchun ishlatgan bo'lamiz bugun nafsimizga agar nazorat o'rnatmasak bugun nafsimizni jilovlay olmasak ertaga bizni nafsimiz egallab olishligi hech gap emas shuning uchun biz aynan yoshlarga aytgan bo'lardikki bugungi kuningizni g'animat biling mana yuqorida domla ham aytib o'tdilar bugungi kunni g'animat bilib aynan o'rganadigan ilmni bugun o'rganib olish kerak ertangi kun ollohni irodasidagi narsa u ertaga qilaman uch kundan keyin qo'shib topshiraman yoki bo'lmasam falon kundan keyin bir yo'la o'tkazgan darslarimni hammasini takrorlab olaman degan xomxayol bilan bo'lish kerak emas bugun bizga alloh taolo berdimi bugun bizni hayotimiz bugun o'shani bergan umrni yaxshilikka hunarga ilmga ibodatlarga o'z o'rnida sarflab olsak inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi rahmat sizga bunday qaraganda o'zi aslida hozirgi paytlarimiz jarayonlar juda tezlashib ketganga o'xshaydi hattoki bir kunimizda ham umrimizda ham bir baraka yo'qdek his qilyapmizda buni hmm. bizemas ko'pchilik gapiradi qandaydir ma'noda bu nimadan deydigan bo'lsak avvalo illatni o'zimizdan qidirishimiz kerak ekanda de. demak biz ko'p vaqtimizni bekor o'tkazayotgan ekanmiz modomiki ko'p natijaga erishmadikmi bugun kechga borib man nima qildim deganda de, bir arzigulik narsani aytib berolmadikmi demak bugungi kunimiz zoyi bo'libdi hmm. eslab qolishga ertaga mana shu kunimdan foydalanib qolishga qoldim deydigan arzigulik narsani qilmadikmi u kunimiz demak o'z o'zidan tez o'tib ketdi bilmay ham qoldik sezmay ham qoldik lekin bilaylikki ertaga shu har bir kunimiz uchun allohni huzurida biz so'ralamiz hasani basriy bir hikmatlari bor har kuni bir tong otgan vaqtida tong kun chiqar tomondan bir jarchi jar soladi ey banda bugun men sen uchun yangi kuningman deydi kun botguncha men sen bilan birga bo'laman deydi hmm. bugungi kundagi qiladigan hamma yaxshi yomon amallaring birga man guvohman deydi mana man keldim amalingni qilib qol hmm. kun botgandan keyin ketaman qaytib kelmayman sen bilan qiyomatda ko'rishaman o'sha vaqtda san attang qilmagin deydi hmm. qarang bu go'yoki bir kunga til berib bizga gapirtirsaki hmm. til o'sha kun bizga baho beryaptida qani biz kelgan kunimizdan o'sha kunimiz bizdan qanchalik bir rozi bo'lib ketadiki biz undan qanchalik foydalanib qolamiz ertaga ollohni huzuriga borganda shu kunimizdan bizdan so'roq savol qilganda biz bu kunda qo'limiz bo'sh chiqadimi yoki biror bir unumli narsa hosil qilgan bo'lamizmi mana hmm. shuni har kuni har tong otganda har kuni kun botgan vaqtida inson bir xayoldan o'tkazish kerak <laughs> rasulullohni bir hadislari ham borki qaysi bir kishini ikki kuni barobar bo'lsa <laughs> demak bu odam shu kunni qadrini bilmabdi <laughs> musulmon odamni kunidan kuni taraqqiy etish <laughs> kerak kechagi kunimizdan bugunimiz bugunimizdan ertamiz ortiqroq bo'lishi kerak xoh u ilmda bo'lsin xo ma'rifatda bo'lsin xo bir savob ishda işte bo'lsin man bugun qilgan ishimga qanoat hosil qilmasdan ertaga undanda bir qadam ko'proq bir pog'ona ortiqroq bir chandon yuqoriroq narsani qilib qo'ysam demak men bugungi kunimga qadrimga yetibman hmm. ha kechagi şey kunim bugun ham o'shandoq bo'ladi desak hmm. demak biz kunimizni qadriga yetmayapmiz hmm. bu degan so'z biz orqaga ketayotgan bo'lar ekanmiz hmm. demak bizni dinimiz vaqt borasida ham insonni taraqqiy etishligiga targ'ib qiladi hmm. kundan kun rivojlanish kundan kun taraqqiy etish kundan kun hmm. ilg'orlashishga demak chaqiradi bu esa o'z uz o'zidan o'tayotgan kunni g'animat bilishlikka olib keladi alloh taolo barchamizga o'zi tavfiq bersin sizlarga katta rahmat bugungi mavzuni judayam mazmunli qilib yoritib berganingiz uchun sizlarni qilayotgan barcha xizmatinglarda alloh yor madadkor bo'lsin ilminglar bundan ham ziyoda bo'lsin rahmat sizlarga muhtaram tele tomoshabinlar <laughs> shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan <laughs> ko'rsatuvimizning <laughs> navbatdagi soni nihoyasiga yetdi bugungi bo'lgan suhbatlarimizdan olgan xulosalarimizni hayotimizga tadbiq etib olloh bergan bu umrimizni g'animat bilmoqligini alloh barchamizga o'zi muvaffaq qilsin hmm. keyingi ko'rsatuvlarda yana diydorlashguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh <laughs>